Rahmat, rahmat. Baxtli bo'ling. Yana, yana, yana. Rahmat, kinoyi. Belim og'rib ketdi. Kim edi o'zi bu? Bu qo'shnimiz Sherzod akani o'g'lida, yoshda sho'x, hech narsa qilmaydi. Yurmang, nasib topiki. Qo'shni uyiga ko'p o'tayotgan ekansan a? Ha deb o'tirma, yosh kelin kuyov uyat bo'ladi. E, san uying bormi? Ha, uyim borda, ahmoq voy. Uyim yo'q bo'lsa sizni qo'shningiz bo'larmidim? Ha, bor o'sha uyingga, jinnivoy. Ket demoqchisizlarda, ha? Ha, ket. Yo'q, ketmayman. Endi qarab tur, men sani dadangga telefon qilaman, otangga telefon qilaman. Bo'ldi, bo'ldi, kazonlik shart emas. Mana uni olib ketaman. Men senga nima degandim? Baribir telefon qilibdi-da. Terpelli. Hayotim mazmuni, sanga sovg'a olib keldim. Aytgan narsalaringni olib keldim. Bugun kechga mazza qilib romantika Qizingga olgan qilib. shokoladni onang nomini ham bilmasa kerak. Toy bola. Uzr qo'yilib ketibdi. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Yuring, yangam chaqiryapti. Ertalabdan kelib olgansanmi? Maktab paktab borsang bo'lmaydimi? Gripp bo'lganman. Hammaga yuqadi borsam. Nima, bizga yuqmaydimi? Kattalarga yuqmaydi. Yuring, ketdik. Qarab turdasan, qarab turdi. Kelingda, kelingda aka. Mana o'g'liz, mana siz. Nima qilsangiz qiling. Yangi uylanganman, tushuninglar sizlar ham mani. Ning bor uzr aka. Men senga nima degandim? Remeningizni bering-da. Remen bilan urmang. Nimaga? Remen bilan ursangiz, ay og'riydi-ku. Bana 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 vay.